Assalamu alaikum azizlarim, assalamu alaikum. Ovoz bormi? Yaxshi ko'rinyapmanmi? Ya'ni video yaxshi ko'rinyaptimi? Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Video yaxshi ko'rinyaptimi? Ovoz bormi? Assalomu alaykum. Bugun bizda prямой efirimiz bor. Prямой efirimizda bugun yana bir ajoyib natijamizni aytib o'tamiz. Mana bizning mehmonimiz bugun efirga chiqyapti. Assalomu alaykum, ustoz. Assalomu alaykum, azizam. Yaxshimisiz? Rahmat. O'zingizni tanishtirsangiz. Men Farangiz bo'laman. Yomg'irova. Sizni Ilohiy ayol 3 treningingizda o'qiganman, ustoz. Bundan tashqari Ilohiy ayol 7 Izabella kursingizda hozir o'qib kelyapman, ustoz. Ilohiy ayol treningimizda 2 marotaba o'qidingizmi? Ha, ustoz. 2 marotaba. Nega 2 marotaba o'qidingiz? Buni sababi ustoz, chunki boshida men ikkilangandim bu ilohiy ayol uchga, chunki sizni kurslaringiz to'g'risini aytsam, bizga baribir o'zimiz qishloq joyda turar edik, qimmatli qiladi-da. Keyin o'ylab qoldim. O'zingizni tanishtirsangiz, nima ish qilasiz siz? Ustoz, men talabaman. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Men Yomg'irova Farangiz, Surxondaryo viloyatidanman. O'zim hozirda Termiz davlat universiteti xorijiy filologiya fakultetining 2 bosqich talabasiman. Ishlamayman, hozircha student o'qiyman. Dozdi kurslarida o'qib, juda ham katta nima deydi o'zimda. Bizning kurslarimizga, ya'ni qanday qo'shilib qoldingiz bizning kurslarga? Ustoz, bundan 1 yil avval men juda ham nima deydi, sog'lomsiz holatda edim. Turmushim deyilsa deyarli buzilgandi. Hayotdan, yashashdan maqsadim yo'q edi. 2 farzandim bilan, dadam bilan onamning uyida yashardim. Keyin Telegram gruppalarda hayot falsafasi degan, adashmasam, statusli kanal bor edi. O'sha yerdan sizning kanalingizda nima silkas turgan ekan. Keyin o'shanga tavakkal qilib kirdim. Kirganimdan keyin gruppada uje ketyapti nimalar, natijaga erishgan o'quvchilar, kanallar, bir boshdan tanishib chiqdim. Menimcha bir 3-4 oyla keyin bepul darsliklaringizni tingladim. Menimcha ilohiy ayol 1-da bepul darsliklar ham berilgandi unda. Birinchi eshitdim-u, menimcha 1 soatdan ham ko'p edi, uxlab qolardim-da. Hech nima qila olmasdim, uxlab qolardim. Keyin bir 5-6 oylar o'tgandan keyin shu kanalda edim. Qatnashishni xohlardim, o'qishni xohlardim, lekin o'zimga ruxsat bera olmasdim. Keyin bir kun nima bo'ldi? Nima sababdan? Chunki nima deydi, o'zimga loyiq ko'rmagan ekanman-da, ustoz. O'sha pulda pul ko'p bor edi, faqat o'zimga loyiq ko'rmagan ekanman. Buncha pulni sarflab nima qilaman deb o'ylar edim o'sha vaqtlar. Uncha pulga palon narsa olaman, yo buni olaman, bolalarimga kiyim olaman deb o'ylaganman. Lekin bir sabab bo'ldi. Nargiza, menimcha Boponova bo'lsa kerak, shogirdingiz. O'sha kishi nima deydi, xayriya sifatida konsultatsiya o'tkazayotgan ekan, sessiya. Menimcha qanchadir 50 mingmidi, keyin o'shanga yozildim. Xayriya uchun ular nima qilar ekan, keyin raskopka oldim o'kishidan. Juda ham yengil bo'ldim, Allohga shukr. Menimcha o'shanda blogim yechildi shekilli, ishlandi. O'shandan keyin ishonasmi, 5 kundan keyinmi sizning ilohiy ayol treningingizga yozildim-da, ustoz. Shunchalik xursand bo'ldim. Qanday sog'lomsizliklar bor edi sizda, azizam? Ustoz, menda nima deydi, ko'proq shu nima texnikalar bilan ishlaganimda dadam bilan ko'proq xafachiliklarim bor ekan, chunki yoshligimga bola sog'lomsizlik deb aytdingiz-da, sog'lomsizlik bor edi. Ha, sog'lomsizlik meni boshimda orqa tomonida nima deydi, cherepni dermadi, aniq tashxis qo'ya olmadi vrachlar. Boshim orqaga tortib og'rirdi, orqaga tortib ko'nglim aynib, juda ham nima holatga kelib qolardim-da, qiynalardim o'sha kasallikdan.
keyin o'sha sizni treningingizga qatnashib, mana ayollik transformatsiyasi bor, keyin menda mana bu meshni deydimi, oy moy bo'ladi-ku, o'sha ham buzilgan edida. Keyin o'shandan keyin o'sha ayollik transformatsiyasini bajarganimdan keyin nimam ko'payib o'z holatiga tushdida, kam kam kelib kamayib ketgandi. Hozir Allohga shukur yaxshi. Keyin nima deydi, ko'kragimda sog'lomsizlik bor edi, bez tuguncha bor edi. O'shani ham Yani onkologiyaga ham borgandim. Oxiri vrachlar teshamiz deyishdi ustoz. Keyin uni qo'rqdimda, сразу uyga qaytib ketdim, bormayman dedim. Keyin shunday qilib sizni Allohim menga ro'baro qildi ustoz. O'qidim, o'z-o'zidan ishonasizmi ustoz? Yo'q bo'lib ketdi o'sha. İçimde mana shu xafachiliklar saqlanib, tugun bo'lib qolgan ekanda. Mana bu ichdan chiqarayotganda shunaqangi bir nima bo'lib chiqar ekan, bir yengil bo'ldim, Allohga shukur. Judayam nima deydi Keyin boshqa doktorga ayollarga. borganingizda уже yo'qmidi bunaqangi bezlar? Yo, o'zi doktorga borishimga ham hojat yo'q edi ustoz, chunki u tugun ko'rinib turardi-da, yo'q bo'lib ketdi o'sha. O'sha mam demaydigina tuguncha bo'lib turardi. Hozir yo'q, Allohga shukur. O'z ustimda tinmay ishladim. Shuncha kurslarni ustoz, yana ham Xudo xohlasa niyat qilganman. Art intuitsiya kurslaringizga, keyin tabiblik kurslaringizga o'qish niyatim bor inshaalloh. O'z ustimda faqat Azizam, ishlashga qo'rdim. munosabatlar Mana munosabatlar Ha, yaxshi ustoz, bo'lmadi dedingiz-ku. munosabatlarda, Nima bo'ldi ha. munosabatlar? Yani qanday sabab bilan bu yaxshi emas munosabatlarga tushib qoldingiz? Bu sabablarga ustoz faqat men, mana bu turmush o'rtog'im bilan ayniqsa oramiz buzilgandan keyin 7 yil birga yashadik. Keyin o'zimga o'zim savol berdim. Bunga nima bo'lishi mumkin? Faqat uni aybdor qilardim. Boshqa ayolni xiyonat qildi. Shu siz aytgandek, faqat ayol kishi birovni axtarar ekanda. Sizni kursingizga o'qiganimdan keyin уже men o'zimni xatolarimni anglay boshladim. Uni haddan ziyod ko'p sevgan ekanman. Ana shu men yuqori darajada Allohdan ham yuqori sevganligim uchun Alloh mendan uni olib qo'yganligini nima deydi, men tushunib yetdim. Bu bir nima deydi, o'zimda o'sha Allohdan ustun yaxshi ko'rganligim uchun o'zimdagi xatom ekanligini, aybim ekanligini his qildim. Shuning uchun aynan shu munosabatlarni tiklashda nimasida bajariladigan borku, xotiraga qaytishda, bolalikdagiga. O'shanda o'g'il bolalar meni rosa ko'p xafa qilardi. Maktab yoshimda ana shular esimga keldida ustoz, bosqichma bosqich. Maktab davrimda o'g'il bolalar hech narsa qilmasam ham sinfdosh qizlarim so'kib ketardi ularni, nimasiga men qolib ketardi. Meni sumkalarimgacha tepib shunaqa nafratlanib qolganman o'g'il bolalardan, men qolib ketardim. Meni aybim nima derdim-da. Keyin o'sha holatga tushganimdan keyin o'shalar menga blok bo'lib, yoshligimda erkaklarga nafratlanish, undan oldingisi esa dadamni onamga xiyonatini ko'zim bilan ko'rganman-da. O'sha meni ko'z oldimda qolib ketgan ekan. O'sha ayol bilan birga qanaqa gaplashganligi, qanday munosabatda bo'lganligi, men keyin unda уже nafrat uyg'ongan. Xohlaymanmi yo'qmi, bu meni turmushimda takrorlandi ustoz. O'sha turmush o'rtog'im agar nima deydi, men chiroyli hayotni ko'rib o'sganimda dadam bilan onam sevgisini, menimcha unaqa bo'lmasdi, chunki turmush o'rtog'im juda ham yaxshi insonda, hamma havas qiladigan oilamiz bor, lekin o'zimda buzg'unchi bloklarim sabab shunga olib kelganligini shu kurslarda o'qib anglab tushunib yetdim ustoz. Hozir qanday munosabatlaringiz, azizam? Hozir ustoz nima deydi, turmush o'rtog'im bilan hozirda yashamayman. Menimcha bu endi nima deydi, Allohdan birinchi o'zi maqsad qilganda, oilamni tiklayman deb oltin tepkini, oltin tepki deysiz-ku ustoz, o'shani men yeganmanda, qayta qayta qaytib boraverganman, boraverganman. Keyin oxiri turmush o'rtog'im menga ustoz bo'lib oltin tepkini berganda, mana senga ketmasang deb yaxshilab nima deydi, hozir Xudoga shukur ustoz, natijalarim juda yam yaxshi, uyli bo'ldim Allohga shukur, o'qishga kirdim. Tabriklayman, tabriklayman. Rahmat Yani ustoz. o'qishga pul qizg'anib, o'qishga pul to'lashni anaqa qilolmasdan uy ololdingiz. To'g'rimi? To'g'ri tushunyapmanmi sizni? Xudoga shukur ustoz. Ha, Molodets. o'zi turmush o'rtog'im bilan birga uyimiz bor edi, hech shuni nima meni chiqarib yuborgandan keyin kirolmasdimda. Keyin уже davlat xodimlari bizni farzandlarim bilan kirgizib qo'ydi. Bu qanday bo'lganligiga ishonasizmi? Hatto qarindoshlarim
уже мені іродалі айоллар рухатыға кіргізген екен. Мұнда өсі өзімізді ілахи айолды. Амма мұнар айтады, сен қана қылып еріштің бұңа қойыл, қолыш керек дейді. Ичі чімнан ұстазым барлығы үйчім алышынша нөғанге еріштім сабап болы деймен. Роса құрсан болышты қамма. Қошыныларым ам қайта көріп, яңгі үйетті үйіміз. Аллахқа шүкір, яна өзім парзантларымына яшаймын ұстаз. Haqiqatan ham ayol kishi o'z ustida ishlashdan erinmaslik kerak ekan. Bu bizga nima uchun kerak? Hayotda sinovlar doimiy bo'ladi, hozir ham bo'ladi. Faqat undan yechim topishingiz oson bo'lar ekan. Oldin men tupukka tushib qolar edim-da, darrov stressga tushib, nima qilaman deb o'y yomon xayollarga berilib ketardim. Hozir esa qanday qilsam men bu yo'ldan chiqib ketaman deb darrov o'zimga savol berib, nimaga 3-4 soatga bormaydi bu stress holatdan darrov chiqib ketaman. Shuning uchun dadam ham oldin aytardi, o'rgandim chiqishni o'rgandim. Demak, bu boshqa ayollar tushunishimki, demak, u qizga yo'q, birdan ketamiz, hayotda muammo bo'lmaydi. Yo, bo'ladi. Faqat undan chiqishni o'rganar ekansiz. Yengil, oson, pozitiv. Ishonasizmi, ustoz kursdoshlarim ham, ayniqsa o'g'il bola kursdoshlarim. Faringzoppa deydi. Har doim hamisha bahorsiz-a deydi. Lekin oldin turmush o'rtog'im aytadi, "Muncha xumray bo'lasan, xumrayasan" dedi. Mana o'qiganligim shu, hamisha bahorsiz, hech xafa bo'lasiz dedi. Yo'q deydi. Sizdan energiya olamiz dedi. Pozitiv bo'lsa. Menga katta ustoz bo'lganligini tushunib yetdim. Turmush o'rtog'imdan minnatdorman ustoz. Menga ustozlik qilganligi uchun. Malajon, juda chiroyli. Sizdan minnatdorman. Malajon, darslar vaqtida mana ilohiy ayol 3-ta o'qigan ekansiz, keyin yana qaytib o'qigan ekansiz. Nima bo'ldi? Nega bunday bo'ldi? Nega 2 marotaba qaytib oldingiz? O'zingizga yoqqani uchunmi yoki bo'lmasa boshqa sabab bormidi? Ustoz nima deydi? Birinchi o'qiganimda mana bizda 6 oy turadi-ku trening nimamiz? O'sha nimada kabinetda. Уже мен лекин 6 ой бажардым лекин, ҳаракат қилдим бажаришга, доим вақтида бажарардым лекин, устоз, натижалар жуда ҳам яхши бўлиб бораверди-да олдинга. Кейин яна скидка нархда илоҳий аёлларга нима бор экан-ку? Кейин билмадим, нима тортганлигини билмайман, устоз, сиз тренингларингизда қайта-қайта ўқиган сар одам ўқигиси келаверади-да. Буни бўлди деб ҳеч тўхтатиб кета олмайди одам. Мен олдин шундай деб ўйлардим, бўлди. Boshqa ana qilmayman deb yo'q. Naborot miya o'sib, rivojlanib, hozir texnika qilmasam menga kunim o'tmaydi ustoz. Kamiga bitta texnika qilib, keyin uxlayman. Bo'lmasam bo'lmaydi. O'rganib qolganman chunki. Chunki bu o'zimga foydali ekanligini bilaman. O'shaning uchun har kun texnikalarni bitta bo'lsa ham bajarishga harakat qilaman. Ustoz, texnikalarda qanday dasturlaringizni ko'rdingiz? Qanday dasturlarni yecha oldingiz? Mana tepada aytib o'tdingiz, bosh og'riq davleniya mana orqa tomon bosh og'riqlar ketdimi? Ha, ustoz ketdi, alhamdulillah. Oldingi darajada ko'nglim aynib, nima bo'lib qolmayman. Hozir odatdagi sal xudoga shukr uyamki yo'q. Doim kayfiyatim Allohga shukr pozitiv. O'zimga savol beraman, stress holat kelib qolsa, menga shu kerakmi menga hozir asabiylashish deb o'zimga savol beraman. Yo'q, bu hammasi o'tib ketadi. Hozir darrov haqiqatan ham shunday oyda 15 qorong'u bo'lsa, 15 yorug' ekan, darrov o'tib ketadi. Chunki Alloh bir sinov berar ekan, uni bandam qanday o'tar ekan deb. Pozitiv tomonga yurib ketaverish kerak, olg'a bosib, qadamlarni tashlab ketaverish kerak. Alloh doim olg'a bosib. Qanday o'rgandingiz pozitivga chiqishni? Qanday bo'ldi? Sizdan ustoz. Nimalar qanday qildingiz? Nima desam aka, o'sha texnikalarni ichidan bajarganingizdan keyin boyagi buzg'unchi bloklar yechilib, avtomatik mana affirmatsiyalar aylanib ketaveradi ekan. Boshida qiyin bo'ladi takrorlash, keyin boyagi texnikalar qayta-qayta bajargandan keyin ildiz ostiga tushadi. U tushgandan keyin sizda organizmingizda bir immunitetni hosil bo'ladi. Hozir misol uchun ichimda o'zimda ilohiy ayolman, men go'zal ayolman, biron bir ish bo'lib qolsa, yo qarangiz, sen buni qila olasan deb o'zimga o'zim ruhlantiraman. Oldimda narsa bo'lmagandi. Chunki men o'zingizga bo'lgan ishonchingiz ham oshdi, tushunishim bo'yicha. Ha, ustoz, albatta, albatta. Ishonchim juda ham oshdi. Hozir keyin nutqimga e'tibor beraman, so'zlayotgan so'zlarimga. O'sha sizni texnikalaringizni o'qiganimdan keyin umuman ustoz sifatida televizor ko'rmayman-da. Menga televizor ko'rishga vaqt ham bo'lmaydi. Xohlamayman ham chunki уже
Siz o'qib borganingiz sari televizordagi kanallar ma'lumotlarni on qabul qilmas ekan, chunki u senga kerak emas ma'lumot der ekanda. Hamma aytadi, televizor ko'rasizmi, serial ko'rasizmi? Yo'q, menda vaqt bo'lmaydi deyman. O'n joyga texnika bajaraman, o'zimni darslarimni qilaman, bolalarimga qarayman. Shuning uchun menimcha pozitiv bo'lsam kerak, yomon nimalarni olmayman. Axborot asri-ku hozir, bo'ladi hamma narsa. Faqat yaxshi tomonini olib ketishga harakat qilaman Bolalaringiz ustoz. bilan munosabatlar qanday, o'zgardimi? Albatta da. Mana o'g'lim ustoz birinchi sinfga boryapti hozir. O'zimni ustimda ishlaganim sari o'g'lim ham aktivlardan, liderlardan desam ham bo'ladi. Har doim besh baho olib keladi. Men Tabriklayman. lekin bundan kutmagandim. Ustozini o'zi jo'natadi. Klasskom deydimi sinfda? Klasskom qildim o'g'lingizda. Judayam tartibi yaxshi. Yozuvlar har kun kunlik tushirib jo'natadi. Men demak rivojlanganim sari, ayniqsa o'g'il bolaga onani energiyasi borar ekanda, o'qishlari Allohga shukur juda yaxshi. O'zidan qiziqib, aya deydi, buni yodlaylik, buni o'rganaylik deb meni oldimga keladi. Shuning uchun menda unaqa nima deydi farzandlarim bilan munosabatlar. Keyin qizimni hech bog'chaga qo'ya olmasdim ustoz. Mana yaqinda bog'chaga qo'ydim. Juda ham yaxshi. Menda unda ham blok bor, chunki yoshligimda o'zim bog'chaga borolmaganman-da. Nima bo'lardi, kasal bo'laman, boshqa bo'laman. Bolalarim ham shunaqa edi, berolmasdim hozir. Orzuyimga yetdim. Bu kichkina meni orzuyim edi ustoz. Bittasini maktabga o'qitish, bittasini bog'chaga berish. Hozir esa o'zim o'qiyapman. Xudoga shukur, ayol kishiga bundan ortiq baxt bormi? Farzandlarning Albatta. o'qishi, rivojlanishi. Shuning Albatta. uchun ustoz juda ham yengilman. Nima deydi? Boshqa ayollarga ham agar meni ko'rib turayotgan bo'lsa, kuzatayotgan bo'lsa, tavsiya qilardim o'zlaridan pulni qizg'anmasdan. O'ziga kiritilgan investitsiya doim sizni kursingizga to'lov qilaman-ku ustoz, menga o'sha puldan ortig'i bilan tushadi. Qayerdan keladi buni o'zim ham bilmayman. Meni Farangiz ishlamasang. energiyamga ulamasiz-da. Meni Albatta energiyamda, ustoz. meni polyamda albatta bo'ladi sizda ham pul inshaalloh. Shuncha ustoz sizni kurslaringizdan qolib ketmaslikka harakat qilaman. O'qiyman, o'qiyman, o'qiyman. Chunki men bilyapman-da, o'zim natijaga erishyapman, o'zimni yaxshi his qilyapman. Odam sog'lom bo'lsa, eng katta boylik sog'lik-ku. Odam sog'lom bo'lganlik, kasal bo'lsangiz qancha xarajat ketib qoladi misol uchun-da, uni yaxshi tomonga kirgizsangiz, investitsiya doim sog'lom bo'lasiz. Turmush o'rtoqqa sog'lom ayol kerak. Hozir kech bo'lsa-da o'qiyapman ustoz. Yani shularni anglab yetdim, demak shu menga vaqtim ekan-da, mana shu ulg'ayish vaqtim shu yerda ekan. Juda ham minnatdorman, Allohga shukrlar aytaman ustoz sizni ro'bara qilganini. Buni bilmay yurgan ayollar son mingta ustoz, qulog'imga chalinadi, bu yog'im kasal, u yog'im kasal. Tavsiya qilishga harakat qilaman, lekin hamma ham buni nima o'zini ruhni ulg'ayish nimasi bo'lar ekan-ku ustoz, qabul qilishni xohlaganlar bor, qabul qilishni o'zi tanlash kerak ekan-da, majburlab qilolmaysiz ekan uni. Odam o'ziga, meni ham hech kim majbur qilmagan. Misol uchun 5-6 oy sizni kanalingizni kuzatganman. Birdan bo'lib ketmagan o'sha narsa. Lekin niyatim bo'lgan, Allohdan so'ra. O'zingizni o'sha narsaga munosib ko'rib, loyiq ko'rishni boshlaguningizcha ozroq vaqt olgan. Vaqt olgan. Lekin sizni kanalingizni doim kuzatib turardim. Havas qilardim, lekin o'qiyman deb hech ham hayolimga keltirmagandim. Ustoz, chunki Isroilda shunday o'qituvchi bilan men qayerda, u ustoz qayerda deb juda ham o'zimda nima qilgan ekan. Banda mana hozir siz bilan jon turibman. Rosa xursandman ustoz. Rosa. Azizam, darsliklarga qiynalmadingizmi? Dars bajarishga, darsliklarga. Mana bizada darslarimiz onlayn, maktabimiz onlayn, kabinetlar onlayn, vazifalar bor, bajarilishi kerak bo'ladigan vazifalar, yozma vazifa, yozma mashqlar bor. Mashqlarni hammasini bajarishga qanday bajardingiz? Oson bo'ldimi? Ustoz boshida to'g'risini aytaman, birinchi marta qatnashganimda hatto ko'zimni yumib texnika bajarolmasdim. Ishonasizmi? Tinch, men aytaman o'zimga, endi mana bu faqat tinch joyda bajarish kerak-ku. Endi men tinch joyni qayerda topaman? Keyin dadamni mashinasini ichiga kirib oldim. Hech qayerdan topolmadim-da tinch. Bu yer Ya'ni bolalar shovqinlar. Chekinmadim chekinmadingiz. ustoz. Bo'lmasam bir o'zim qo'rqaman. Ko'zimni yumsam demak hozir bir narsa kelib qoladi deyman-da, yo'q. O'zimda o'rgatdim oxiri shunga. Tashqariga sovuqda kunda qishda moshinni ichiga kirib olib birinchi texnikani bajarganman ustoz. Rostdan ko'zimni yumishdan qo'rqardim ustoz, texnika bajarolmasam kerak, yo kurashdim, yo men bajaraman, bajaraman. Keyin уже asosda internetim keyin qotib qoladigan bo'ldi, qarshiliklar bo'ldi albatta.
keyin uxlab ham qolardim, lekin ilohiy ayolda uncha ko'p ham uxlaganim ham yo'q. Keyin tanamda og'riqlar his qilardim. Bajarsam qo'l oyog'im shunaqa darajada og'rirdi, ustoz, chidab bo'lmasdi og'riqiga. Chunki Texnika jarayon bloklar bor paytida. Shunaqa bunchada qaqshab og'rirdi. bloklar bo'lar edi. Chidab Zato bo'lmasdi mana shu ilohiy hamma ayolga. etaplardan o'tdingiz. Hatto O'tdim, ustoz. sog'lomsizliklar ketdi. Sog'lom ayol bo'ldingiz. Kasalliklar ketdi mana o'zingiz tepada aytib o'tgan. Bekor doktorlar mana dori boshqa mana misol antibiotiklar ham bir tomondan foyda bo'lsa, bir tomondan zararli Zarar. inson tanasiga. Bugungi kunda уже isbotlangan, fan tomonidan ham hamma joyda isbotlanyapti. Inson ong osti dasturlari o'zgarsa, uni tanasi sog'lom bo'ladi, shifolanadi va hamma tomonlama yaxshi bo'ladi deb. Mana buni siz o'zingizni misolingizda ko'rsatdingiz, ko'rdingiz o'zingizni. Ya'ni o'sha ko'krakdagi bezlar ham operatsiyasiz yo'q bo'ldi o'zidan o'zi. O'zidan Qaytib o'zi. kelish sikli to'g'irlandi, восстановиться qildi, bosh og'riqlari ketdi, kayfiyat ko'tarildi, pozitivda Ko'tarildi o'tdingiz. albatta. Yosharish Albatta. rezervlari yondimi? Yosharish bo'lyaptimi? Albatta ustoz. Men hozir o'qishga boraman. Ishonasizmi? Yoshgina, mendan kichkina-yu endi baribir ular. Men kech bo'lsa ham o'qishga kirganman. Siz deydi turmushga chiqmaganmisiz? Ikkita bolam bor desam ishonishmaydi. Yo, juda yosh ko'rinasiz deydi. Bir iki tane nima yigitlarimiz bor, ora orada gapam atib qo'yadi. Farangiz opa, siz kuling kuling deydi, sizdan energiya olamiz deydi. Keyin juda ham xursand bo'lib ketaman butun gruppaga energiya berayotganligimdan ustoz. Farangiz, haqiqatdan ham siz g'olibsiz bu Albatta g'alaba. ustoz, bu gapni ko'p eshitganman atrofim. Chekinmadingiz, Albatta. chekinmadingiz. Oxirigacha bormasam bo'lmaydi dedingiz. Hatto qayta qayta ikki marotabalab o'qidingiz bu Albatta. kursda. Natijaga chiqdingiz. Juda chiroyli Tamam, natijalarga chiqibsiz. Juda ham xursand bo'ldim. Pullarga ochilish, pul kelishlarida albatta. natija bo'ldimi? Albatta ustoz. Menda hozir aytyapman, o'zim ishlamayman. Lekin endi farzandimga nima deydi? Otasi yaxshi joyda ishlaydi. Endi menimcha mendan ham balki energiya borar. Bizga pul nima qilib Chunki beradi davlat tomonidan? kechirim bo'ldi-da, kechirim bo'ldi. Boshida men ololmaganman pul. Lekin hozir o'zidan o'zi plastigimni avtomatikasiga tushib kelaveradi. Men o'qish rivojlanish yo'lidaman. Keyin o'zimga o'zim aytaman, turmush o'rtog'im ishlash yo'lida ketyapti deb. O'zimga o'zim nima beramanda? Ruhlantirib turaman shunaqa qilib. Xudo xohlasa o'zimda ham rejalarim bor albatta. O'zimda bizneslarimni ochish, inshaalloh asta-sekin Albatta, shu inshaalloh. ko'tarilib ketaveraman ustoz. Albatta, Qaytmayman albatta. maqsadimdan, Xudo Faqat xohlasa. rivojlanish Erishaman. yo'lida bo'ling. Bu yerda so'rashyapti, qaysi kursda o'qigan deb, qanday kursga qo'shilsak bo'ladi deb. Azizlarim, Farangiz, bizani ilohiy ayol treningimizda 6 oylik treningimizni tugatganlar, 2 marotaba qayta qayta o'qiganlar. Bu treningda sizlar ham hali mana hozir ketyapti, hali trening boshlangani yo'q, bemalol qo'shilsalaringiz bo'ladi. Mana shu yerda Instagramda yozib, menedjerlarimiz bilan gaplashib, bemalol to'lovni kirgizib qo'shilsalaringiz va sizlar ham mana shunday ajoyib natijalarga chiqib harakat qilib rivojlansangiz, bu ayol kishi uchun nur ustiga alo nur bo'ladi. Chunki Albatta ayol ustoz. kishi rivojlansa, uni farzandlari ham rivojlanadi. Ayol kishi rivojlansa, uni atrofi, munosabatlar hammasi rivojlanadi. Shuning uchun azizlarim, albatta ilohiy ayol treningimizda qatnashinglar, katta katta natijalarga chiqinglar va ruhiy rivojlaninglar. Farangiz, nima degan bo'lar edingiz hozir bizani tinglab turgan obunachilarimizga azizam? Ustoz, nima derdim bu ayollarga? Tavsiya qilardim. Qayerdan bo'lsa ham imkon topib o'z ustingizda ishlang. Chekinmang. Albatta boshida to'siqlar bo'ladi. Faqatgina odam o'zini o'zi botqoqdan faqat o'zi chiqara olar ekan. Atrofdagilar qo'r jon kuydirib, hatto ota-onangiz ham yordam berishga harakat qilishi mumkin. Lekin inson o'zini yo'lini o'zi tanlashi kerak, maqsad qo'yishi kerak. Atrofdan yordam kutishda hech ham keragi yo'q. Aziz ayollar, meni kuzatib eshitib turgan bo'lsangiz, men 1 yil avvalgi holatim bilan hozirgi holatimni mana o'zimni yaqinlarim biladi. Judayam 100 gradusni 360 gradusga o'zgargansan deydi. Tupik holatda men chiqib ketdim, chiqib keta oldim. Chunki men bu kunlarni ko'rishimga o'zim ishonmadim.
Allohga behisob shukur, men erishdim natijaga. Men ham bir qishloqdan bir chekkasidan chiqqanman. Shu mana hozir shaharga kelib o'qiyapman. Shahardan uyli bo'ldim Allohga shukur. Farzandlarimni ham shaharda o'qityapman. Bir yil oldin bu narsalar yo'q edi. Men bir yil o'z ustimda tinmay ishladim, ustoz. Barcha ayollarga tavsiya qilaman. Ayollar, ilohiy, sizlar ham ilohiy ayol bo'lishga munosibsiz. Barchangiz eng go'zal baxtlarga munosibsiz. O'qing, izlaning, o'rganing, hamma narsa o'z-o'zida ochilib ketaveradi. Men barcha ayollarga shuni tavsiya qilib qolardim, ustoz. O'z ustilarida ishlashlikni. Katta rahmat. Sizga ham rahmat, ustoz. Boshim yerga tekkuncha ta'zim qilaman, ustoz. Katta rahmat, azizam. Salomat bo'ling. Bizni efirimiz esa nihoyasiga yetdi, azizlarim. Ko'rib turganingizdek, ayol kishi o'z ustidan ishlab, rivojlanib, turli xil sog'lomsizliklardan shifolanib, baxtli ayolga aylanishi mumkin. Buni iloji bor. Buning uchun faqatgina maxsus texnikalarni bajarib, maxsus vazifalarni bajarib, rivojlanib, ulg'ayib, dasturlarini o'zgartirib, bloklarini o'zgartirsa xolos. Ya'ni mana shuni o'zi sizni baxtli va sog'lom ayol bo'lishingizga yordam beradi. Shunday qilib, salomat bo'linglar azizlarim. Katta rahmat sizga ham azizam. Rahmat. Sog' bo'ling. Katta rahmat. Sog' bo'ling.